Başlıq. Oy, Adila, kirib qapsizg'o. Sizga deydigan gap batdi. Qindam? Shu men iste'fo beray deb o'ylashgandim. Nimishqa? Bir ish bo'ldimi? Yo'q, bir ishqi bo'lmadi. Shu bir oylar mendan keyin kelganda ishxonaga oldigan maosh meningdan yuqorga. Menmi turishib ishlayaptim bo'lmasa. Shu iste'fo beraymi deb. Mush ishni deb iste'fo bermadimsiz, Adila? Bu gapni biz keyin deyishli. Kechda men Azon tomoq taklif qilmoqchi bo'lgandim. Siz o'rinlashtirib etamsiz? O'rinlashtirib bo'lib, menga xabarni bering. Ber. Voy, Azon yaxshimi? yaxshimisiz? Men Mazonniki yordamchisi Adila. Tamam. Kechda bizning boshliq sizni tomoq taklif qilmoqchi bo'lgan, shu vaqtingiz bormidi? Ha, buldu. Ma'qul, xo'sh. Boshliq, Ha? o'rlashtirib qo'ydim. O'rinlashtirib bo'ldingizmi? Nada bo'ldi? Ular qancha odam ekan? Plan so'ramabdimi? To'xtab turing, ha? Rayla, bu yoqqa qarasangiz. Başlıq chaqirgandingizmi? Azon tomoq taklif qilay deb o'ylashgandim. Siz o'rinlashtirib etamsiz? Ma'qul. Ayli tamoqmi yo so'damkalar tamoqmi? Oila tomoqi. Ha, ma'qul. Voy, Va azon yaxshimi? yaxshimi kim o? Ha, Mayreli şirketidagi Rayla. Yaxshimisiz so'zlang. Bugun kechda bizning boshliq siz va oilangiz bilan tamoq taklif qilgan vaqtingiz bormi? Vaqtim bor bugun. Ha, yana bir so'rab boqsam, sizlar qanchada? Biz jami 4 odam. Bolalarning tamoqiga boshqa talab bormi ya? Boshqa talab yo'q, siz bak astoydilgan rahmat sizga. Ha, arzimaydi. Amsi bugun kechda 5:30da sizni sho'pir og'il bordi, ha? Buldu. Rahmat sizga. O'rningiz menga olib beramsiz? Men vat beraman. Ha, buldu. Ma'qul, xo'sh. Xo'sh. Başlıq, o'rinlashtirib bo'ldim. Ha. Azonning vaqti bakka, bolalarni ilib qildan bo'ldi. Bolalar maskildan yana tanladim. Sizga o'rnini uchur qilib aytdim. Bo'ldi. Yaxshi. Chiqib ishingizni qilavering. Ma'qul. Am tushungansiz Sukat. Mana bu ishinglardagi farq. Ha, siz iste'fo beraman demay o'zingizga kamchilikni to'liqlang. Har qanday ishda ishqi tutgan pozitsiya hammadan muhim Sukat. Tushundingizmi? Tirishib qila olasiz.